Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi amma ba'd. Kıymetli aziz braderler, yarı dostlar, bana hazır kat kotergen maçitine içine mihrab aldatılıp sohbetleşe yapmaz. Bu maçitine bu derecede buluşulukta, yani 2013 yılda başlayan biz aynen bana şu mahallede, şu joyda buluşligini sababi ulug'larimiz, ustozimiz, Shayx Qutbiddin Xon Hazratlari ana shu kishini qurum topgan, tavallud topgan joylari. Ana shu munosabat bilan shu yerda biz masjid qilishligini Urgut ahllari bilan, ulamolari bilan va shu yerdagi ulug'lari bilan suhbatlashib, aynan mana shu joyda masjid bo'lishligini niyat qilgan edik. Ana hozir yaqin fursatlarda bu masjid mu'min musulmonlarga, ya'ni jamoat bilan namoz o'qishlikka tayyorgarlik qilyapmiz. Albatta buni bo'lishligi va mana shu darajada bo'lishligimiz Urgut ahlini shijoati bilan, Urgut ahlini harakati bilan, ashar yo'l bilan mana shu darajaga yetdi. Alloh taborak va taolo hammamizni ana shu masjidda jamoat bilan namozlarni barpo qilib, vatanimiz haqida va vatanparvarlik haqida ma'rifat va ma'naviyat va jamoatni ado etishlikka Alloh o'zi hammamizni muvaffaq aylagan bo'lsin. Yurtimizni Alloh tinch qilsin. Mana bu sinov bo'lib turgan, mana hozirgi kasal bemorliklardan Alloh o'zi panohiga asrab, tez kunlarda mu'min musulmonlar amniyat bilan va xursandchiliklar bilan hayot guzaronlik qilishlikni Alloh hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh.